Assalamu alaikum. O'zingizni tanishtiring. Men Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani Farg'ona shaharchasida yashayman. Shu sizni internet orqali. Ismingiz nima? Ha, Urmanova Sevara. Ismim Sevara. Tug'ilganingiz? 1983-yil tug'ilgan. Xo'p, internetda mana ko'rdingiz. Ha, sizni internet orqali ko'rdim. Qattiroq gapirishga harakat qildim. Ko'p ma'lumotlaringizni, video tasmalaringizni ko'rdim. Ko'p kasallarni davolatib, yaxshi sog'lom bo'lib chiqib ketganlarini ko'rdim. Shuning uchun sizga ixlos qilib keldim davolanishga. Bir yildan beri shu grija kasali bilan og'riyapman. Grijaga nima sabab bo'ldi? Yiqildingizmi? Grijaga yo'q, yiqilmaganman. Sababini bilmayman sababini. Tomografiyada nima ko'rsatildi? Tomografiyada apparat qog'ozlarida shu grija tomografiyada grija deb chiqarsa. Aniq ko'rsatildi. Aha, aniq belgilarini ko'rsatdi. Endi belgisini tushuntirib bering. Masalan, qanday og'riyotganini tushuncha bering menga. Mana qanday mamda o'tirolmaysiz, o'tirolmaysiz, og'irish qila olmaysiz, men egil olmayman. Xo'p. Keyin oyog'im og'riydi, chap oyog'imga og'riq beradi. Qayoqdan beradi oyoq? Oyog'imda mana orqa qismiga, tizzamga beradi og'riqlari. Tortib qoladimi? Sim tortganday? Ha, tortib qoladi. Mana bu tizza bukilmay qoladi-da, o'ta qattiq og'riq bo'lganda mana tizza yurganingizda bukilmay qoladi. Mana orqa poyi tortadi-da oyog'imni. Ha, balkim o'sha o'tirganingizda qo'yib qolardi, o'shanaqa qilib bir joyda boshqa tomonga qarab o'tirsangiz. Qo'ymayaptimi? Yo'q, qo'ymaydi. Har doim mana qattiq og'rib qoladi o'zi har zamonda. Boshqa vaqtlarda sal yaxshi bo'lganga o'xshaydi-ku, lekin ana shu belimni ko'tara olmay qolgan vaqtimda o'sha oyoq ham bosilmaydi-da. Shunaqa darajada og'riydi. Davolash muddati anisadagidek 10 kun emas. Mana shu 10 kun davolab bo'lganimdan keyin o'tirib suhbatlashamiz. Yana qaytamiz shunga. Agarda og'riqlar to'liq qolib ketgan bo'lsa, javob berib yuboraman. Agarda ozroqqina farnaka, oyoq uchida qoldi og'riq desangiz yoki og'riq onda-sonda, endi avvalgidek surunkali emas, faqat bir soatda bunday belgi beryapti desangiz, yana 1-2 kun qolasiz. To'liq tuzaldi farnaka, mana o'tirib turayapman, bemalolman degan kuningiz sizga javob. Shunga kelisha olamizmi? Ha, may. Bo'lmasa Alloh shifo bersin sizga. Mana shular shu kelgan bemorlarimga o'xshab turib, yaxshi bo'lib ketding. Mana harakat qilib ko'raman sizni davolashga. Mana shu